Yangi obyekt Art House'da, Uchtepada. 100 kvadratli. Xudo xohlasa, boshladik demontajni. Bu yoq devorda, bu yoq devorda hammasi. Qobil akam shu yerdalar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Savol hammanglarga. Masalan, mardikor deganda nimani tushunasizlar? Nima deganda? Mardikor deganda u Ha? Mardikor so'zimchi ma'nosi. Mardda. Ishchida, ishchida. Ishchi, рабочий. O'zi, masalan, mardikor degani bu ko'pchilik, masalan, noto'g'ri tushunadi, masalan, haqorat tushunadi, lekin bunaqa emas. Aslidagi mardikor degani koringga yaragan bitta o'sha mard deganida u o'sha mard odam koringizni yaraydi har kuningizga, masalan, anaqa buzish, ko'tarish, buni oddiy usta, boshqa qilolmaydi bu narsani. Faqat buni faqat o'sha mardikor qiladi. U, masalan, noto'g'ri so'z emas, to'g'rimi, Qobil aka? Mana, Qobil akam o'zlari taqlab tashlayman, xudo xohlasa, pollarni buzib.